Prezident maktabida o'qiydigan qiyomatchi o'rtamdan master klass yoshlarga. Agar 3 bilan taom qilsa, agar 7 bo'ladi, bu 8 bo'lishi kerak bo'ladi. Shuning uchun 7 Tushundingmi? Hali o'rgatar ekan. So'ramasam qayerda o'qiysiz? Qiyomatchi o'rtam prezident maktabiga o'qiydi. Prezident maktabi haqida gapirib ber. 8gacha bizda zavtlik bo'ladi. 8:30gacha bizda majlisga o'xshagan narsa bo'ladi. 8:30da darslar boshlanadi. Nechgacha bo'ladi darslar? Darslar bizda 3:30gacha, chunki bizda 7 ta dars bor. Keyin 3:30da dars tugadi. Dars tugagandan keyin nima bo'ladi? Hamma xohlagan narsasini qiladi. Kimdir agar дополнительный занятияларga записаться qilgan bo'lsa agar, jo'klariga boradi. Xohlagan odam просто xonasida qoladi. Yotoqxonaga borib uxlashi mumkin. Keyin 7da bizda ujin bo'ladi. 7dan keyin уже hamma darsxonaga tushib, uyiga vazifasini qilish kerak. Undan keyin uxlaysizlar. 9da chiqib, 9:30larda chiqib, notebooklarimizni topshiramiz. Keyin uxlaysizlar. Tilishlarni aytib ber. Hammasi ingliz tilida o'rgatiladi. Va universitetga kirishga yo'lni ko'rsatib beradi. Yana nima? Yana nima mazza qilgan joying? Nima eng yoqqan taomlar? Bitta joyda yashaydi. O'rtoqlar bilan. O'rtoqlar bilan. Chakki. Hozir Krasavsan prezident maktabiga kirgan. Qaysini tanlamoqchisan? Qayerda topshirasan? Al-Xorazmiy prezident maktabimi? Al-Xorazmiy deydi. Yozavering, Al-Xorazmiy zo'rmi yoki prezident maktabimi? Xo'p, savoling ko'ramiz. 15 ta uchenikning marklari berilgan, baholari. Endi range'ni topyapmiz. Qara, birinchi eng kichkinasidan boshlab kattasiga qarab joylashtirib chiqish kerak. 15 ta studentni medianasini topishimiz kerak birinchi. Medianasi eng o'rtasi bo'ladi. 15 ta bo'lsa, bu yoqqa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta qoladi. Bu yoqqa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta. 19 ekan, tushundingmi? 19 bo'lsa, o'rtadagisi 19 bo'lar ekan. Tushundingmi? Endi mana shu interpolatsiya mana Q1 bor, mana bu yerda Q3 bor. Tushundingmi? Bu Q2. Ya'ni bu o'rtadagisi bu Q3 topishing kerak. Bu uchun Q1 degani bu tomondan ham bitta medianani topasan, o'rtacha medianasi. Bu yerda nechta qoldi? 15 bo'ladi. 15 olinadi. Bu Q1 ga 15 olinadi. Tushundingmi? Bu yoqda ham bitta mediana olasan. Bu yerda 7 ta son medianasi eng o'rtadagisi 3 ta bu yoq, 3 ta bu yoq bo'lsa 25. Bu Q3 olinadi. Tushundingmi? Mana bu narsa range degani o'zi eng kattasidan eng kichkinasiga ayirishing kerak, lekin mana bu so'z bo'lsa agar, значит Q3 dan ya'ni Q1 ayirasan, shunda 25 dan 15 ayirasan deb javob o'yin chiqadi. Tushundingmi? Молодец, красавица. Давай, yechur.